Вас приветствует электромагнитная Самодиагностика в норме. Счастливого. Внимание, задний ход. O'chirsam mototsiklingni, bezor etding-ku. Ey, bilsam o'chiramanman, bizning ham jonga tegdi-ku bu narsa. Ongsat-ku axir bu. Arbasini ochar qani. Mana yerda mana bu soliton saqanasi mana. Shunda mana 4 provodali shtiker bor. Yozdirasan, bo'ldi, tamom. Bo'g'a nima? Azalli miyani ko'chirding-ku. Ana bir buni yoqib ko'ring axir. Ko'r, ko'r. Yo'q, Nechek? ovoz chiqmaydi-ku hech qanday. Zakonniymi, bratchika? O, rahmat usta aka. Rahmat. Qulog'im tinchidi endi. Bo'ladi, sog' bo'ling. Rahmat. Bu videoni shunday bizar bo'lib yurgan qo'ng'ishlaringizga, tanishlaringizga jo'natib qo'yinglar. Ular ham xabardor bo'lib qo'ysin.